Mahmud az-Zamakhshari haqida 10 fakt. Abul Qosim Mahmud az-Zamakhshari 1075-yilda Xorazmning Zamakhshar qishlog'ida dunyoga kelgan. Ilmga bo'lgan chanqoqlik allomaning ko'plab shaharlarda hayot kechirib, arab tili va adabiyotini, diniy ilmlarni, xattotlik san'atini chuqur o'rganishiga sabab bo'lgan. Mahmud Zamakhshari mintaqa geografiyasiga doir ma'lumotlarni to'plagan. Alloma turli soha ilmlariga oid 50 dan ortiq asar yozib qoldirgan. Ayniqsa uning arab tili fonetikasi va morfologiyasiga bag'ishlangan Al-Mufassal, Qur'oni Karim tafsiriga oid Al-Kashshof asari musulmon olamida mashhurdir. Mahmud az-Zamakhshari arab va g'ayri-arablar ustozi, Xorazm faxri kabi sharafli nomlar bilan ulug'langan. Alloma ko'p asarlarini Makka'da yozganligi uchun Jorulloh, Allohning qo'shnisi degan sharafli nomga muyassar bo'lgan. Zamakhshari tarixdagi birinchi ko'p tilli lug'at, arab, fors, turkiy lug'at muallifidir. 1995-yilda yurtimizda Mahmud Zamakhshari tavalludining 920 yilligi keng nishonlangan. Abul Qosim Mahmud az-Zamakhshari 1144-yilda Xorazmda vafot etgan.